Her zaman smartlı yenge telefon soran dostlarımız gibi Infinix Smart Ultra telefonlarımız 32 GB telefonumuz 100 dolar atıgı merhamet köreler halatlar ideal halatta 64 GB ligimiz köreler halatlar ideal halatı yenge karopke garantiyalar buna bunusunu 100 dolar kıbiramız bunusunu 120 dolar kıbiramız bunlar ekosiyen bir kıldı 64 GB ligimiz haklasıyla 7 GB operatif geligi bu 5000 amper xotirasi, bu xot 12 ise. Bunusining dizaynlari ham boshqacha, 64 GB, 7 GB operativga bo'ladi. Hamma telefonlarimizga garantiyalar bor. Bu 12 telefonimizni 135 dollar, 130 dollar qilib beramiz oxiri. Telefonlarimiz O'zbekiston bo'ylab dastavkalari bor. Naqd pul pul o'tkazish yo'llari bilan xarid qilishingiz mumkin. Rossiyada turib kartamizga pul tashlasangiz, aytgan adresingizga olib borib, podarka qilib sovg'a qilib beramiz. Telefonlarimizga shuningdek, qop Google akkauntlarini ochib, kerakli narsalarni Telegram, WhatsApp, Imo, Instagram nima kerak bo'lsa, hammasini o'tkazib, tayyor holatda ham olib beramiz, xabar beramiz. Ichida g'ilof chiqadi, zaryadchigi, kabeli, ignasi hamma yo'g'i bor. Marhamat, Asr Simur do'konimizga zakaz qilinglar. Hozir telefon nomlarini qoldiramiz, bemalol telefon qilishingiz mumkin.